Ну, что значит ультраш? У нас есть здесь несколько вариантов. Вот видели, значит, Сирожа Мелиева. Он как раз в этой позиции играет. В прошлой игре играл Хакимов Тимур. Вот. Есть у нас тот же Марчук. Поэтому сейчас уже Абдурахманов возвращается в команду со сборной. Конечно, мы на него рассчитываем. Jamoadan ketgan o'yinchilarning o'rni to'ldirildimi degan o'zingiz. Ну вот то, что удалось, удалось. Я 15 января только начал с ними работать. То, что удалось, вот сегодня вы видите этих ребят, они заявлены 25 человек. Вот. И до следующего трансферного окна, естественно, никаких изменений быть не может. Спасибо. Hakim Qayumovich, avvalo g'alaba bilan tabriklaymiz. Bugun darvozabonni o'yiniga qanday baho berasiz? О, есть, конечно, здесь есть ошибки, вот, вратарские. Ну, молодой парень у нас, Фархот Рахматов, поэтому есть над чем работать, есть над чем работать. Ну, ротация обязательно должна быть не только по вратарской линии, но и по левым игрокам. Для этого мы и работаем, и будем смотреть, кто будет в хорошем состоянии, тот и будет играть в следующий матч. Hakim Qayumovich, O'zbekistonda ko'plab tojikistonlik o'yinchilar bor. Ehson Panshanbay shunga o'xshash o'yinchilar. Agar imkoniyat bo'lsa, tojikistonlik o'yinchilarni ham Samarqandda ko'rishimiz mumkinmi? Ну, если по финансовым вопросам они подойдут нашему клубу, который играет в Pro-liga. Ихсон Паншамбе, конечно, очень талантливый таджикский футболист. Он играет в национальной сборной уже несколько лет. Он у меня играл в национальной сборной в Истиқлоле. Поэтому, если будет такая возможность, почему бы и нет? Dinamo bugungi budjeti Tojikistonda top o'yinchilarni olishga yetarlimi? Ну, я думаю, что если мы будем брать на усиление легионера, на сегодняшний день, думаю, что немножко нам сложновато на сегодняшний день. Но в будущем, если действительно уже будет стоять задача выхода в Суперлигу, думаю, что, конечно, это вполне приемлемо. Dinamo jamoasiga asosiy raqib bo'lgan yoki bo'lmasa birinchi o'ringa asosiy da'vogar bo'lgan 3 klub nomini o'zingiz претендента на первый. Я могу назвать 9 команд на сегодняшний день, вот начиная с первой команды, которая, допустим, идет, и до последней. Все имеют равные шансы. Всего лишь 2 тура сыграно, и вы сами видите, да, вчера Нефчи выиграл с крупным счетом, но там команда просто провалила игру и заканчивала игру в 9 футболистов. А так в целом все матчи проходят абсолютно равно. Поэтому каждый из клубов имеет шансы вот, выйти в Суперлигу и побороться за другие места. Последний вопрос. Все. Хаким Аке, большое спасибо. Следующих игр, вам удачи. Спасибо. Всего доброго. Ну, бегонит. Madiga Oragimdan keyin jamoada shunday o'zgarish bo'ldi, ba'zi yangi odam kelgandan keyin bitta kollektivga o'zgarish yoqmadi bo'ladi. O'yin masalasi kelganda hali ish ko'p. Nima deganda nima to'g'ri, nima demoqchiman? Hokim kubigida bitta sassaf o'ynaldi. Keyin hokim kubigidan keyin vaqtida kontrakt tuzilmaganmi, vaqtida olib qolishmaganmi, yo ko'p o'yinchilarni yo'qotilgan. Keyin to'g'ri sanasam, ba'dan boshqa komandalarga tushmagan o'yinchilarni noiloj. Tentida 7 yanvarda boshlashgan ekan, nimaganda mana 4 kun davomida birinchidan tanishishlar bilan, ikkinchidan qishda nima qilinganmi, kim o'ynagan, kim qayerdan, qaysi komandada edi, nima ishni qilgan, u hammasi bilan bitta marta suhbatlashib chiqdik. Xorazmda o'yinni ko'rgandan keyin endi bo'lsa ham qanaqa kamchiliklarni ko'rdik. Endi o'zlaring hujumchini olib ketib qolishgan, hujumchi yo'q, olib ketib qolishmagan, ketishgan. Oldin bitta trener bo'lgan, keyin boshqa trener bo'lgan, hozir endi yana uchinchi, man endi shunaqa bo'ldi. Lebedev, Berdiyev, Hokim Kubigida o'ynatgan tayyorlab turib, undan keyin Bahodirjonga o'tgan. Shamshiddinovga. U ham hozir uni ham tushunsa bo'ladi. Nima deganda, o'zi yanvarda
20-larda yo oxir eshsam oxirgiz borda yana mana napadayishini olishdi. Oldinga 9-chi nomer Malik Shafaran uni olishdi. Yana chap qanot himoyachini olishdi. O'shanga bugun nima qildimki, oldingi shu yerda o'ynab turgan Vodiy o'zining yigitlari qo'yishga majbur bo'ldi. Endi yomon o'ynashmadi. Nima deganda bitta narsa xursand qildiki, jismonim nima mas ekan bu. Bugun masalan o'rtada kitob tushuntiraman yozishki, menga yoqdi. Mashtali ana nimalari bilan nima deydi? O'zini ishlari bilan katta hajmda ishlarni bajardi. Qurboni bugun o'yinga tushmadi. U ham yangi kelgan. Jasur Qurbon. O'shanga majbur og'irda keyin endi to'g'ri Mansur Samanichenko nima mana zulmlarga endi noiloj. Endi nima qilamiz hozir? O'zi kelyap turganimda xuddi masalani tashlayman. Vaqt berasan. Hali 4 kun 5 kunda man. Hozir endi harakat qilamiz, maket ko'tkizib. Baribir yutqizib turganimiz ham oldinga tepishmadi. Baribir chiris pas staralis vayti. Hozir pas yo'q. Komandada unga pas yo'q. Qaysi chiziqqa qachon yugurish kerak, kim bu chiziqni u zonadan bu zonani kim saraxovat qilishi kerak, buni to'rtinda qilishmaydi. O'shanga ham hozir kana shu teoretik zanyatiyalar o'tkazish boshlaymiz. Razborlar o'yin nima qilamiz ko'rib, harakat qilamiz. Shu o'zi nima bilan ham, hozir ekan bilan ham, bu hozir bilan ham xuddi shu nima shuali o'zimdan o'zim bir chaqirishib keldim. Men ham tushuntirdim nimaganda, men ham bilardim kim batta. Ağdan bağdan kimdadir o'tmaganlar. Baqayman. To'g'ri bizga endi chashni klub, ba'zi sharoitlar mablag' hisobida endi nima deydi, nafanga o'shanga ham rahbarlarga aytdimki, 2 yilga turmish kerak. Nima deganda mana necha yildan mana shu yerga qarayapman, Istiqlolda yaxshi o'yinchi bo'lsa, sharoit ketib qolgan. Agota batali Apkatishni joy bo'lyapti. Apkatalis o'shinda yana Qo'qonga ketishdi. Yangi yerga ketishdi. Bunaqada hali qariyli yangi jamoa bo'lsa bo'lmaydi. O'shanga shu maqsadlar qildi. O'zagi bo'lish kerak. Ha? O'zagi bo'lish kerak. O'zagida. O'zagi bo'lmasa, keyin mana rahbarlar bilan gaplashdikki, o'zimizni bazamiz bo'lish kerak. Bu kvartirada yaxshi nimaga ketishdi har o'yinni oldin hozir kvart nimaga gatsinchiga nima qilib tayyorgarlik qilib nima degani man ularni ko'rishim kerak, man ular bilan xabarlashishim kerakdi. Yetishda yetash to'rtta kvartira odamlari yurmaysi o'shanga rahbarlar aytishdi shu harakat qilaylik, shu yer olib nima qilib kim bo'ldi bilasizlar, bari hamma qurilishlar o'zlari ekan. Ahrom aka nima savol shunaqa. Sizni biz Turon jamoasida oxirgi faoliyatingizni ko'rganmiz. Sog'lig'ingizda muammolar bo'yicha klubdan ketgansiz. Istiqlol ish boshlashingizga nima sabab bo'ldi? Shunaqa odamlar iltimos qilishdi, keyin hoji bilan bizni klub rahbari bilan. Ha, klub rahbari. Yo, xo'jayin bilan. Xo'jayin. Mat nimasi? Nima deydi? Klubni katta sponsori, komissiya, katta u chimtaydan beryapti, u davlatdan hech kim bilmaydi. Bu bilan manimcha 17-18 gobani ishlab turgan vaqtda shunaqa gap bo'lgan, kelishgan, man oldin so'raganman qanday, nima maqsad, nima qatta bazalaring bormi yo'qmi. O'shanda biz kelishuvda emas, o'ylab nima qilib qanday bo'raylik tushundim, shu tanishuv bo'lgan, dastlab tanishuv bo'lgan. O'shanda ham o'zi aytishdi, keling, nima qiling, boshlayishadi. Turon ham xususiy klub, Istiqlol ham xususiy klub. Farqi nimada? Farqi? Farqi o'tmaymiz deb tushuntirdim hozir.
to'g'ridan nimalar boshlandi, islohotlar boshlandi. Akademiya qurilyapti. O'sha hamma olimxondan ham, Qodirxondan ham so'ranglar. Hammasini shularga aytganman. Buna bo'lish kerak, buna bo'lish kerak, buna bo'lish kerak, buna bo'lish kerak. Hozir yana pasayana masalalar turamiz. O'yinchi olib turganda ham aytganman. Turonga doimiy maslahatlaringiz berib borasiz. Yo'q, trenerlarga emas. Biz aka-uka bo'lib qolganmiz. Masalan, endi borib o'yinga keling, o'yinni ko'ring. Bizga maslahatingiz bersa, men trenerlarga maslahat berolmayman. Nima deganda men Toronda masalan. Hammani o'zini uslubi bor. Yo'q, bitta etika, trenerlik etika bor. Bori bo'lmaydi, o'tirib bo'lmaydi. Mana men ustimga keldi. O'shaga mana bugun ham telefonda gaplashdik. Qiyin bo'ladi, aytdim-ku endi. Faqat fabrika chiqarmaguncha ishtimo bo'lmaydi. Fabrika bo'lish kerak. Mana nashaf, nashafga ham Nurdin Zaynevga aytib, buni qil, internetga olib borib, ko'rsatib, hamma yo'qda bunada futbol chiqara olmaysiz. To'g'rimi? Baribir fabrika bo'lish kerak. Atak. Mana bu shunday komanda bo'ladi, keladi, o'ynab ketadi. Men hozir tuzoq o'yli qilgan. 2 yilga, 3 yilga kontrakt yozdim. Mana 18 da borib ko'rdim shu nimalar tanishuv orqali, yana 18 ham ko'rdim, yoshlarni ko'rdim. Va fabrika bo'lmasa, Mahrom aka, mana aytib o'tganingizdek, futbolchilar kvartirada turadi, deyapsiz. Sizdan oldingi ishlagan trenerlar boricha ishlagan. Sharoit talab qilmagan. Siz mana sharoit talab qilyapsiz. Men endi hozir men aytmayapman. Yo'q, men uni qilib berasan, yo'q. Buni ham futbolga bu demoqchilar, klublar endi kiritildi. Qanday qilyaptimi fikrlaringiz? Yo'q, hozir mana nima demoqchiman? O'zlari ham kirib hozir o'zi ham gapiradi. Nima demoqchiman? Ali najim qilaversiz. Man uni qilib ber, uni qilib ber, uni qilib ber. Hozir takror savol kuni o'tirganimizda bishada bo'ldi. Uchardi. 4 yilda qancha pul ishlatdi? Bitta futbolchi sotdingmi? Yo'q. Sen biznesmen, futbolchi sotish kerak. Sotish kerak. O'shaning uchun yetkizdik. Birinchi savolim o'zi senga nima kerak? Yo'q, aka, men kasalman deydi. Hoji aka. Telefonda ham hoji sizga nima kerak deganda men kasalman. Men shu yerda nimadir xohlayapti. O'shanga aytdim. Shuncha narsa qurgansiz, bilamiz, eshitganmiz. Ha, ikki etajli uylar, ertaga komanda bo'lmasa ham shu sizga gasinchi, sizni muhim bo'la qilish kerak. To'g'risi qishda polni surishtirdim, iskursiyada yurishdi. Keyin iskursiyadan bu nimaga chiqib, nimadir qilish qiyin. Temboli iskursiyani ko'rdilari, nimalari yo'q. Shuna maslahat qildi, hozir endi yana dabivat qilaman, bu iskursiyani yig'ib turib, tanga beton quyilmagan ekan, kim yotqizgan, kim yegan. Shu yerda o'zgani. Ha. Yana bitta savolda, Bahrom aka, men Istiqlol jamoasini ancha yillardan beri bilarkansiz. O'z navbatda o'sha bu yerda to'p surgan, jamoaning o'zak bo'lgan futbolchilar haqida ham ma'lumotga egasiz. Masalan, hozir Buxoroda Rustam Abduhamidov bor. 1912-da Anvar Hoji Mirzayev bor. Ana Istiqlol jamoasining faol hujumchisi. Neftchida o'sha Marat Hamzoda bor. Davralar oralig'ida bu futbolchilar qaytarish rejada bormi? Temboli u siz shogirdlaringiz qo'l ostida o'ynayapti. Davron Fayziyev Ashurmatov sizga yo'l demayapti. Tushundim hammasini. Endi yana nima Baxtiyor yordam beraman dedi. Ko'rishgan edi. Baxtiyor yordam beraman dedi. Nu menimcha hozir bugun u ham yordam bera olmasdi. Deyati, u ham yordam berolmas. Yo, men yomon bola, yomon futbolchi demayapman, nima oqtaramiz? Oqtaramiz. Seleksiyada o'ynaydi. Sizlarga hozir bunday poygiray, kim yoqmadi, kim xatodan o'rganadi, to'g'rimi? Krayni uni chap tomonda o'ynadi, u ham avtni ularga berdi, o'sha yerdan o'zini o'zi kesdi, o'sha yerdan gol keldi, to'g'rimi? Hozir endi kallasining o'lgan bilan foydasi yo'q. Buni o'zi o'rgatish kerak, nima qilish kerak. Men bolalarga nima aytaman, haligi bitta texnikiy priyomni qilolmasman. Sanlar nima emassan, vinovatmassan, sanlarni yoshingda tarbiya qilganlar.
To'g'risida endi batta sigir yetmas. Bugun qaysi bo'sh oyog'im, qatog'ligim turib bu narsalar hozir mana shu yerda o'rgatishgan. Tushundilar endi matbuotman. Bo'sh oyog'im qaysi? Bittasi zamoqda ishlamayapti, ko'rdilaringmi? Buyulmana. Mana namoz zamoqda ishlardi. Baxtiyorlar orqada bo'lsam zamoqda bular yoshlilar. O'rgatish bu ham bitta filmda. Xolasing xolmasang yugurib kelib turgan zamoq qiyin to'xtaydi. Mana senga vaqt. Uglovoydan prostrel bo'lsa, uglovoy bo'lsa necha sekund uchadi bilardi. De, va endi detski hali yoshlar bilan ishlab turganlarni nima qilgim kelmayapti. Bularni hammasini hali futbolda hali Melos yo'q deydi, hammasini yoshligidan. Bugungi o'yin PR-idan e'tibor qaratsak, Dinamo jamoasida ham faoliyat yuritgansiz. PR shunaqa bo'ldiki, Bahrom Hakimov sobiq jamoasiga qarshi bugun debyut qildi Istiqlolda. Mana shu xususida ham fikrlaringiz. Nima, Samarqand kuzi dekabrda yig'ilgan. Chertib-chertib. To'g'rimi, dekabr bilan hozir aytdimi, yanvarda bittalari, fevralda bittalari o'ynashdi. Nimagacha yan 9-yanvar 12-dan boshlagan bo'lsa, fevralda bittasi asaf o'ynadi. Keyin o'sha sizlar tarqalib ketdi hozir. Yoshdan Bahodirda ham shundanman. Nima deganda yo'q. Buni ushlaydiga katta pul yo'q albatta. Masalan, biz ham ishlayapmiz, u atta qancha oylik, atta qancha oylik. Bahrom aka, buyurmana Pro-ligada ancha intriga rivojlangan. Istiqlolda taklifidan keyin ancha o'ylandingizmi shu haqda ham? Yo'q, konkretsiyalar bo'yicha. Shu kuni o'ylandim. Keyin o'zi hatto baribir ham meni ham o'quvchilarim ko'p, biznesmen, nimalar, hali mana ham ishchi joydan mana ham yoshlar bilan ishlayap turibman. To'rtta treyerim bor. Ularga rahbarlik qilib mana 5-6tasini hozir Namanganda Odil Jinyonga berdi, nimaga berdi, Bunyodkorga berdi, ketishdan ketishyapti. Mana pul ostingizda murabbiylar bo'lgan ekan, Ahmadxon klubda ham. Istiqlolda murabbiylar shtabida o'zgarishlar bo'ladimi? Yo'q. Men qayerga borsam hech qachon ichimni nima qilaman. Kimdir ishdan olishi, nima o'ylasin, o'ylash kerak. Keyin qayerga boradi, buni o'ylash kerak. Odamgarchilik kerak. Men ballar bilan yig'ilganman. Men hamma joyda odamgarchilik yo'q, balachilik. Yo'q degan so'zni eshitmishlar, ammo hamma joyda tartib, intizom hamma narsa bo'lish kerak. Bo'lmasa mana aytayapman-ku. O'tiringlar so'ramagan, men ularni yomonlikni yomon demaganman. Ular so'ramayaptim. Men bitta joyda ularni nima ko'rmasam, o'yinga tayyorlamasam, qachon bir kun men ular bilan ishlamayman. Nimaga nasabda yashaganman. To'g'rimi? MHSga polsi komanda bilan yashaganman. Qo'qonda shamasa bu uyga bormasam o'yindan bir kun oldin, ikki kun oldin o'zlari bekitardim, o'zim ham o'sha yerda. Ular nima yerdi, men ham yerdim. Bahrom aka, bugun uchrashuv qaydnomasiga bosh murabbiy Diyor Alijonov yozilibdi, Istiqlolda. Shuni qanday izohlab o'tasiz? Tushunmadim. Uchrashuv protokoliga bugun Istiqlol bosh murabbiy Diyor Alijonov yozilibdi. Nima litsenziyam? Sizning litsenziyangiz bilan bog'liqmi? Yo'q, men litsenziyam jinga prosrochen. Hozir mana agar da gruppa yig'ilgan ekan, birinchidan 6-ga 5 kun o'qish. Endi sizda litsenziyami? Yo, pro. Amanda, men proga o'qimaganman-ki, demaganda anglizchini bilmasam nima foydasi bor? Unda A-da ham vishligada ishlash mumkin edi. Hozir anglizchini bilganimda 2001-da o'zi albaqtida bo'lardi. Menga paket berishgan. Men o'ylab tilni bilmasam, buni bilmasam qanday tushunib perevodchikka 5000 to'lab uni bilan olib yurishlar bilishim kerak. U ko'p bo'lgan. Keyin unda nasabda ham o'zimni nimalarim boshqa usul yomon emas edi. Hozir mana zamonaviy futbolda talablar ham kuchayapti. Men yopiz bo'ldim. Men o'shanda Ispaniya shabiyasi bo'lib, keyin Rokal ekan matishgan. Qoling keyin yordam berasiz. Men keyin nima yapti? Mani jomon bor. Men ikkinchi odam bo'lib, uchinchi odam. Javobgarlik ko'p. Futbolda javobgarlik ko'p.
birinchi matbuot anjumanini o'tkazyapsiz. Jamoa bosh murabbiy sifatida. Chunki bugun savollar ko'payib ketdi. Buni to'g'ri tushunasiz. Endi etika nuqtai nazaridan so'nggi savol. Nasafda ham ishlagansiz? Ha, mayli. Nasafda ham ishlagansiz, Turonda ham ishlagansiz. 3-aprel kuni ikkala jamoa o'ynaydi-da. Endi mavzudan tashqari shu o'yin haqida munosabatingiz. Bugun ham mana Olimxon bilan komandan jamoani boshlig'i bilan gaplashdimmi? Tashkisi, xonning boshlig'i qiyin bo'ladi ularga. Qarshida qiyin bo'ladi. Da, qiyin bo'ladi. Nima yani? Endi o'yinda. O'yinda qanday qurishiga, bu Ismoilovlarni qanday o'yin qurishiga bog'liq. Har jes igri nija nimada o'tirish mumkin emas baribir abaronada. Moshata baron. Ну, насав за счет тактики, за счет движения обыграет. Дубуля обыграет нас, но... Устун келады. Устун келады. Обыграет сам, я хапау машина. Я... Хапау лады, я... Ман, вот именно насав это, был футбол. 3-0, нефтяги ютхузып тру кубыки, уда бешли вырьямыз, был футбол. Непобедимых йоу дейді. Тора ма? Ну, бар, ма хар дойам Торон білам. Бүген аматым үкелерім, үлер Қадырханам, Алымханам, үлер үкелерім. Абдуғағантам, өзім үкелерім. Абдуғағам. Үлер үкелерім, үлер білам, үлерге переживат қылам. Қанадыр маслахат керек болса, просто бүген аматымды, маңым ке, ایشی ماشیا توشن چه پلیشیا فزدم، ماشی که باش داد ولی سیکی فابریک آشیم، باب فابریک آش مسداری، بومید. حالا من آکادمیم، پوله لرده، اون شتی یورپ کورسات منات پوله خلی منات بازار خلی. این دو جنی بوسه مسافت بیگام زالی ما خلدم دماسو، آدودم، شنترودم ناپ، تو باریم. Хозяйня можно направлять. Одамларда пуль бар. Еды, молста группа кеге. Искеран тренера олып, харбар группа еге, яхш пуль туле. 3 миллион, 4 миллиондан бер. Кема уларда соре. Нема кали апсан, кеме чихари апсан. Я уляблянам контракт тус олы. 5 илда биттасыны, 6 илда биттасыны бермасын, хама пулини ярмыны. 50% қайтарасаң деп шына көп нәмәләр. Өткен кешірсен, өткен өзі кәлләсін ішләді ойнайды. Ә қазір мәне дүшелерді. Өд аромат кәм болады, балдардан еғішәді. Бұл секрет мәсі, тоғыр мы? Тоғыр, тоғыр, ақиқат. Балдардан еғішәді. Сафар үшіләші. Сафар үшіләші. Ровкеге мәне. Бюджеттен олады, яна отан лавки пирали.